kunda gazobeton mahsulotining foydali tomonlari gazobetondan qurilish deganda binoni to'g'ridan to'g'ri tan narxini tushirish va qurilish jarayonida qo'shimcha ishlarni oldini oladi. Qo'shimcha ishlar oldi deganda qo'shimcha suv og'ish qilinmaydi. Shpaklovka qilinadi, rang beriladi va binoni yana ham tezroq bitirishga o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Qolaversa, gazobeton bugungi kunda yengil bo'lganligi uchun binoga konstruksiyaga nagruzkasi yo'q. Zapalniyga ishlaydi, yuk ko'taruvchi gazobetonimiz bor. Bularning hammasi bitta bo'lib, binoni xavfsizligi hamda mustahkamligini ta'minlab beradi. Mana bugungi kunda Tojikiston davlati bilan ham shartnoma qildik mahsulotlarimizni eksport qilish bo'yicha. Kelgusida endi hozir Qozog'iston bilan va Qirg'iziston bilan ham shartnoma qilib, ularga ham yetkazib berish eksport rejalashtiryapmiz.